السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah Ta'alaning fazl marhamati bilan o'tgan hafta Kanadadagi Ahmadiyya musulmon jamoatining jalsa solonasi bo'lib, Allah Ta'alaning fazl marhamatlarini namoyon etib yakunlandi. Buning uchun biz Allah Ta'alaga qanchalik shukr qilsak ham oz. Bu faqat Allah Ta'alaning fazl marhamatidir. U cheklangan sharoitlarimizga qaramay har bir joyda jalsalarni o'tkazishga kuch-quvvat ato etadi va faqatgina Allah Ta'alaning fazl marhamati bilan umumiy tashkiliy ishlar ham sifatli bo'ladi. Bizda har bir bo'lim uchun uning ishini jadallashtirish uchun mutaxassislar yo'q. Bizda barchasi xuddomlardan, atfollardan, ansor hamda nosirotlardan iborat ko'ngilli xizmatchilar bor. Rahbarlar ham, qo'l ostidagilar ham ularning orasidan tayinlanadi. Dunyoviy ta'lim jihatidan oz o'qigan kishi gohida yetakchi etib tayinlanadi va har bir shifokor, muhandis, fanlar doktori mening bilimim yuqoriroq deb faxrlanmay itoat qiladi. Itoatning ana shu me'yorini Ahmadiyya jamoatida ko'ramiz. Ular o'z rahbarlari bilan hamkorlik qilib, ularga to'liq itoat ham qilishadi. O'zlariga topshirilgan ishlarni amalga oshirishadi. Ayniqsa bu 3 kunda har bir xizmatchining dunyoviy o'y-fikrlari miyasidan umuman yo'q bo'lib ketgani seziladi. Ko'pchilik yoki har bir xizmatchining o'y-fikri faqat samimiy bo'lib vazifasini bajarishdir. Demak, o'y-fikrlarni shunday yo'lga solib, amallariga sodiqlik
va kamtarlik ato etish bu insoniy ish emas. Bu xolisan Alloh taolaning fazl marhamatidir. Agar uning fazl marhamati bo'lmaganda edi, barcha bolalar, yoshlar, ayollar hamda erkaklar vazifalarini qanaqa shijoat bilan bajarayotgan bo'lsalar, u shijoat ularda hech ham paydo bo'la olmasdi. Har qanday xohish istakni bir yoqqa qo'yib, xizmat qilish uchun o'zlarini taqdim etish, topshirilgan vazifalarni bajarish va faqatgina Alloh taolaning roziligi hamda Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehmonlariga xizmat qilishni ko'z oldiga qo'yish shijoatini faqat Alloh taolagina barcha xizmatchilar qalbida paydo qiladi. Demak, biz eng birinchi Alloh taolaga minnatdorchilik bildirishimiz kerakki, u jamoatga shunday xizmat qiluvchilar ato etdi. Ular ziyoli bo'lishiga qaramay, samimiylik bilan agar ularga hojatxonalarni tozalanglar deyilsa, uni ham bajarishadi. Taom pishirishga buyurilsa, uni ham bajarishadi. Taomni taqsimlash ishi topshirilsa, uni ham bajarishadi. Qisqasi, xavfsizlik mashinalarni to'xtatish bo'limlarida, shuningdek boshqa bo'limlarda men aytganimdek juda ham samimiylik bilan xizmat qilishadi. Yosh bolalar o'z vazifalarini juda ham zavq-shavq bilan amalga oshiradilar. Yosh bolalar jalsagohida mehmonlarni jimgina suv bilan ta'minlayotgan bo'ladilar. Yot mehmonlar bu narsadan ta'sirlanmay qolmaydilar. Ular hayron bo'lib, bu yosh bolalarda xizmat shijoatini qanday paydo qilib qo'yasizlar deb so'raydilar. Dunyoning hozirgi ahvolida musulmon diniy guruhlar madrasaga boradigan yosh bolalar va kattalarni jihod nomi bilan noto'g'ri ishlar hamda zulmga tarbiya qilayotgan hamda zolimona tarzda odamlarning joniga qasd qilib, ularning jonini olayotgan paytda Ahmadiya jamoatining yosh bolalar va yigitlari hayot baxsh etmoqdalar. Ruhaniy suv ichirayotgan hamda ruhaniy taomni tanovul qildirayotgan davralarda bu yosh bolalar, qizlar, yigitlar moddiy suv ichirish hamda ovqat bilan ta'minlash vazifasini ham amalga oshirayotgan bo'ladilar. Ular bu ishlar orqali haqiqiy jihodga qo'shilib turgan bo'ladilar. Bu jihod jon olish uchun emas, aksincha jon ato etish uchun qilinadi. Chunonchi bu narsani ba'zi mehmonlar ham izhor etishadiki, bu yosh bolalar juda ham xursandchilik bilan, mas'uliyat bilan suv ichirayotganida ularga nisbatan ixtiyorsiz muhabbat tuyg'usi paydo bo'ladi. Demak, Alloh taolaga minnatdorchilik bildirish bilan birga barcha jalsaga qatnashgan kishilar ham bu xizmatchilarga ham minnatdorchilik bildirishlari lozim. Ulardan ba'zilari jalsaning tashkiliy ishlari uchun jalsadan oldin ham ishlab kelmoqdalar. Va jalsadan keyin ham yig'ishtirish ishlariga vaqt ajratishadi. Ular o'z ishlariga bo'lgan xalaqat hamda moliyaviy zararni ham inobatga olmaydilar. Ba'zilari men bilan uchrashganda, bizga jalsa uchun ruxsat berilmaganda ishni tashlab qo'ydik deb aytishdi. Bu kishilar o'z uyqusi hamda oromiga ham parvo qilmaydilar. Ular faqat bitta tashvishda bo'ladilar. Biz xizmat qilishimiz kerak
hamda jalsaning tashkiliy ishlarini imkoni boricha sifatli uyushtirishimiz lozim. Demak, men jalsaga qatnashgan barcha kishilarga ham aytaman, undan oldin eng birinchi o'zim ham barcha xizmatchilar, yosh bolalar, o'g'il bolalar, qizlar, ayollar hamda erkaklarga minnatdorchilik bildiraman. Ular o'zlarini ko'ngilli xizmatchi sifatida taqdim etib, xizmat qilish shijoati bilan oddiydan oddiyroq ishni ham nihoyatda xursandchilik hamda mas'uliyat bilan bajardilar. Bu ish ham haqiqatda da'vat sababchisi bo'ladi. Tashqi ko'rinishdan bu xizmatchilar vazifalarini bajarayotgan bo'ladilar. Biroq kelgan begona mehmonlar uchun bu da'vat va ko'p kishilarning hidoyat sababchisi bo'lib qoladi. Amerikadan Shahidur Rahman ismli bangladeshlik bir g'ayri ahmadiy mehmon bangladeshlik ahmadiylar bilan kelgan edi. U kishi hayot bo'yi mullalar bilan tortishib turdi va unga taqdim etilgan islom uni sunniy masjidlardan uzoqlashtirib turdi. U radikalizmdan nafratlanadi. Uning zavjasi bir soliha ayoldir. Zavjasi unga Ahmadiyya jamoatining jalsasiga qatnashishni tavsiya qildi. Chunonchi u kishi bangladeshlik do'stlari bilan Amerikadan keldi. Amerikadan taxminan 91 bangladeshlik kelishdi. U kishi Ahmadiyya jamoati a'zolarining tarbiyasi, muhabbati hamda izzat ikromini ko'rib, men jalsani ko'rganimdan so'ng men islomga qaytib keldim deydi. Jalsaning oxirgi kuni u odamlardan ajralib stulda bir chetda o'tirib oldi va odamlarning gavjum bo'lgani sababli ovqatlangani borishni yoqtirmadi. Shu asnoda bir xodim uning yoniga kelib, unga taom hamda suvni taqdim etib, taomni yakunlaganidan keyin uning bir martalik idishlarini ham yig'ishtirib olish uchun kutib turdi. U kishi men bilan uchrashganda bu voqeani aytib berib, men judayam ko'p ta'sirlandim. Xudo xolasa yaqinda jamoatga ham qo'shilib qolaman dedi. Shunday qilib jalsa da'vatga ham sababchi bo'ladi. Buni ham kuzatinglarki, faqat bittagina xodimning oliy axloqlari va uning arzimagan xizmati bir kishining o'y fikrini almashtiruvchi bo'lib qoldi. Ehtimol u xizmatchi uning ahmadiy yoki ahmadiy emasligini ham bilmasdi. Xizmatchi faqat shijoat bilan xizmat qildi. Biroq bu xizmat begona kishida ruhoniy o'zgarish uchun sababchi bo'lib qoldi. Shuningdek, bu hududda yashaydigan ba'zi siyosatchilar bor. Ular umuman jamoatning xizmatlarini bilishadi va tan olishadi ham. Ular ham jalsaning tashkiliy ishlaridan har safar yangicha ta'sirlanishadi. Ya'ni shuncha katta sondagi kishilar xotirjam hamda jimjitlik bilan o'tirgan bo'ladilar va xizmatchilar ham jimjitlik bilan o'z vazifalarini bajarayotgan bo'ladilar. Bu yerdagi parlament a'zosi deb Sholday o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: men doimgidek bugun ham qattiq ta'sirlandim. Jalsada ko'p sonda ko'ngilli xizmatchilar ko'rinadi. Ular jalsa faoliyatini nihoyatda tartib intizom bilan yurgizmoqdalar. Mening fikrimcha bugun bu yerda 25 mingdan ziyodroq kishilar yig'ilgan. Shu jihatdan jalsaning tartib intizom bilan olib borilishi bu ko'ngilli xizmatchilarning qattiq mehnati natijasidir. Demak, ko'ngilli xizmatchilar boshqa odamlarga nihoyatda ijobiy ta'sir o'tkazishadi. Shuning uchun barchamiz bu xizmatchilarga minnatdorchilik bildirishimiz kerak.
Ular bir yoqdan mehmonlarga samimiylik bilan xizmat qilishadi, ikkinchi tomondan esa ular da'vatchi sifatida Ahmadiyat payg'amini ham yetkazib turgan bo'ladilar. Jalsaga qatnashgan har bir kishi men oldin aytib o'tganimdek ularga minnatdorchilik bildirishlari lozim. Alloh taolo barcha xizmatchilarning xizmat qilish shijoatini ko'paytirsin va ularga bu xizmat uchun go'zalroq ajr ham ato etsin. Bu xizmat faqat zohiriy bo'lmay, balki Alloh taolo ularning iymon hamda ishonchini ham ziyoda qilib tursin va ularning amallari islomiy ta'limotga muvofiq bo'lsin. Shuningdek, MTAning xodimlari ham mavjud. Jalsaga qatnashgan kishilar yoki jalsaga qatnashmagan Kanadada yashaydigan ahmadiylar ularga minnatdorchilik bildirishlari kerak. Shu bilan birgalikda butun dunyoda yashovchi ahmadiylar ham ularga minnatdorchilik bildirishlari kerak. Ko'pgina xodimlar, jumladan Kanadaning mahalliy xizmatchilari bor. Ayrim a'zolari esa Londondan kelgan edi. Bularning barchasi birga bo'lib, nihoyatda mehnat bilan jalsa dasturlarini bevosita namoyish etishni uyushtirishdi. Bu safar men aytib o'tganimdek Londondan ham bir guruh keldi. Londondan kelgan xodimlar jalsa dasturlarini sun'iy yo'ldoshga uzatish uchun antennani bu yerdan ijaraga olmasdan o'zlari bilan birga olib kelgan edilar. Biz bundan juda katta foyda ko'rdik. Biz vaqt nuqtai nazaridan ham erkin edik, chunki ijaraga olganda vaqtga rioya qilishga ham to'g'ri keladi. Ozgina vaqt oshib ketsa, oshiqcha pul ham to'lashga to'g'ri keladi. Shuning uchun har tomonlama biz taxminan 10-15 ming dollar pulni tejadik. Demak, har bir bo'limda xizmatchilar qilgan ishlar uchun jamoat a'zolari ularga minnatdorchilik bildirishlari lozim. Shuningdek, xizmatchilar ham Alloh taolo bizga xizmat uchun kuch-quvvat ato etdi deb minnatdorchilik bildirishlari kerak. Alloh taolo shunday marhamat qiladi. Sizlar shukr keltiruvchi bo'linglar. Men sizlarning iste'dod hamda salohiyatlaringizni ko'paytiraman. Qolgan ne'matlarimni ham ato etaman. Alloh taolo men sizlarni ko'paytiraman deb aytganida uni cheklab qo'ymaydi. U ato etganda cheksiz ato etadi hamda har tomonlama ato etadi. Demak, mu'minlarning o'ziga xos uslubi shuki, ular har bir muvaffaqiyat va har bir yaxshi narsa uchun Alloh taolaga shukr qiluvchi bo'lsinlar. Qayerda yo'l qo'ygan kamchiliklarini payqab olsa, Alloh taoladan rahim shafqat so'rab istig'for qilsinlar. Hatto tashkiliy ishlarda ham kamchiliklar bo'ladi. Biroq mehmonlar kamchiliklarni e'tiborga olmay umuman har bir ishni maqtagani uchun barcha xizmatchilar o'z mehmonlarimiz hamda yot mehmonlarning barchasiga minnatdorchilik bildirishlari zarur. Masalan, agar kamchiliklarni sanasak, unda jalsaning birinchi kuni mehmondorchilik bo'limi mehmonlarning sonini to'g'ri taxmin etmagan. Holbuki bir kun oldin ular menga 22 ming kishining kelishini kutmoqdamiz. Shuning uchun 22 ming kishi uchun ovqat tayyorlaymiz deb aytgan edilar. Biroq ular 20 ming kishi uchun ovqat tayyorlagani sababli bu bo'limning aytishicha 2 ming kishiga taom yetmadi. Buning uchun ular kechirim ham so'radilar. Biroq mehmonlar ham jalsani eshitish maqsadi bilan kelgan edilar. Ularda o'sha kuni yoki keyingi kuni ham biron bir taom bo'yicha tanqislik yuz bergan bo'lsa, ba'zilari nihoyatda ochiq ko'ngillik bilan unga chidab hech qanday shikva shikoyat qilmadilar. Aksincha boshqalarga ham isloh sababchisi bo'ldilar. Bir kishi menga shunday yozib yubordi. Taom uchun bir uzun navbat bor edi, biroq ko'p kutib turishdan so'ng birinchi menga taom kelyapti deb aytildi. So'ngra taom tugadi
endi boshqa kelmaydi deb aytildi. Shu narsa uchun men ma'muriyatga juda ham achchiqlandim. Shu asnoda mening oldimda turgan bir kishi alhamdulillah taom tugadi deb aytdi. Men unga siz nima deyapsiz dedim. U kishi menda qotgan nonning ozgina bo'lakchalari bor. Marhamat, biz uni suvga bo'ktirib yeymiz. Taom bo'lganda biz bu sunnatga amal qila olmasdik. Mayli, biz bu sunnatga amal qilamiz dedi. Menga xat yozgan kishi shunday deydi. Bu narsani ko'rib men nafaqat jahlimdan tushdim, balki men nima uchun achchiqlandim deb xijolat ham chekdim. Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga qanaqa odamlar ato etganini ko'rib to'lqinlandim. Demak, ma'muriyat shunday oliy axloqlar ko'rsatuvchi mehmonlarga minnatdorchilik bildirishlari kerak. Shu safar ma'muriyat ham o'zining bir yaxshi qirrasini namoyon etib, o'z kamchiliklarini yashirmay, ularni inobatga olib izhor ham etdi. Biroq bu narsa yetarli emas. Aksincha jalsaning ma'muriyati o'zlarida mavjud qizil daftariga barcha kamchiliklarni qayd etsin va kelgusida yaxshiroq rejalashtirsin. Shu bilan birgalikda men buni ham aytib qo'yayki, har bir joyda jamoat endi 18-20 ming kishini eplay oladi. Undan ko'prog'ini emas. Endi Alloh taolaning fazl marhamati bilan jamoat kengaymoqda. Shuning uchun ma'muriyat yoki jamoat kattaroq joyga e'tibor qaratishlari lozim. Yoki hech bo'lmasa, agar ular meni jalsaga chaqirmoqchi bo'lsalar, unda bu joy albatta yetarli emas. Bu haqda ular albatta o'ylab ko'rsinlar. Ma'muriyat izhor etgan o'z kamchiliklarini aytib beraman. Bu haqda menga ba'zi shikoyatlar oldindan yetib kelgan edi va ular o'rinli. Agar bundan tashqari ham qandaydir kamchiliklar bo'lsa, kishilar o'zlari ham yozib ma'muriyatga bera oladilar, toki kelgusida tashkiliy ishlar yaxshiroq yo'lga qo'yilsin. Ma'muriyat yozgan birinchi narsa shuki, arab mehmonlar uchun taomning sifati to'g'risida shikoyat bo'lgan. Ularning taomida qalampir ko'proq qo'shilgan bo'lib, arablarning tabiga yarasha emas edi. Buni hal qilish kerak. Yana ular taomning tanqisligini izhor etdilar. Men buni oldin ham tilga olib o'tdim. Yana bittasi shuki, erkaklar tomoniga taom 1 soat kechroq yetkazilgan. Bunga sabab shu, birinchidan taom tayyorlanadigan joy uzoqroq bo'lib 30 kilometr masofadan olib kelinadi. So'ngra bu taomni mashinalar xatolikka yo'l qo'yib, erkaklar o'rniga ayollar tomoniga olib borildi. Shu sababdan erkaklar aziyat chekdilar. Mayli, agar erkaklar ozgina aziyat cheksalar ham hech qisi yo'q. Ayollar va yosh bolalar och qolmasligi kerak. Shuning uchun taomning adashib u yerga olib borilgani yaxshi bo'ldi. Yana ma'muriyat taom tayyorlaydigan xodimlarning yetishmovchiligini ham izhor etdi. Bu yetishmovchilikni bartaraf qilish jamoatning vazifasidir. Jamoatda xizmat qiluvchilarning hech tanqisligi yo'q. Alloh taolaning fazl marhamati bilan xizmat shijoati bor kishilar jamoatda juda ham ko'p. Jalsagohning hojatxonalari oldida odamlar juda ko'p kutib turishiga to'g'ri keldi. Bu haqda odamlar shikoyatlarini bildirishdi. Ma'muriyat o'zi ham buni sezgan. Odamlar faqat kutib turmadilar, balki ba'zilari kasal bo'lganliklari sabab nihoyatda aziyat ham chekdilar. Men ayniqsa bu hojatxonalar masalasi haqida bir kun oldin ulardan so'ragan edim ham. Ular menga aytib berishidan qoniqarli darajada emasligini sezgandim. Kelgusida agar doimiy hojatxonalar bo'lmasa, vaqtinchalik hojatxonalarni tayyorlash lozim.
Yana bir kamchilik oshxona audio video vositalari bilan ta'minlanmagan edi. Bu ma'muriyatning xatosi va holanki bu muhim narsadir. Jalsa dasturlarini eshitish uchun jalsagohga bora olmaydigan xizmatchilarga sharoitlar yaratilgan bo'lishi lozim. Ma'muriyatning aytishi bo'yicha erkaklar o'tirgan joyning orqa tomonida ovoz sof yetib bormasdi. Biroq mening xutbam yoki nutqlarim paytida mening ovozim yaxshiroq yetayotgani aytildi. Agar mening xabarim noto'g'ri bo'lsa, unda orqada o'tirgan kishilar menga xabar qilsinlar. Chunki mening fikrimcha oldin yaxshi emas edi, so'ngra ayrim xizmatchilar uni sozlashga harakat qilishgan. Shuningdek, arablar uchun tarjimaga sharoitlar yaratilgan edi, biroq ularga xabar qilinmadi. Ba'zi arablar men bilan uchrashganda biz birinchi kuni xutbadan mahrum qoldik deb aytishdi. Keyingi kun ularga tarjima to'g'risida xabar yetkazildi. Holbuki ma'muriyat tajribaga ega bo'lishi kerak. Ular qaysi tillarga tarjima qilayotgan bo'lsa, falon joyda o'z tili bo'yicha tarjima anjomlari olsinlar deb qayta e'lon bildirishlari kerak edi. Taxtachalarda ham, kirish yo'laklarida ham yozilgan bo'lishi kerak edi. Endi men ba'zi mehmonlar hamda gazetalarning taassurotlarini aytib beraman. Bu narsa bizning e'tiborimizni yana shukrchilik mazmuniga tortadi. Qanday qilib Alloh taolo o'zi bu narsalarni odamlarning qalbiga soladi. Bu natijalarga qaraganda bizning sa'y harakatlarimiz yo'q hisobida. Eng birinchi ba'zi suriyalik arab do'stlarimizning taassurotlarini aytib beraman. Ular shuncha katta jalsaga birinchi marta ishtirok etib, ibodat qilishga fursat topganlar. Zero u yerda har qanday taqiblar bor. Suriyaning ahvoli buzilmaganda ham erkinlik yo'q edi. Ahvol xaroblashgandan so'ng bu bechoralar yanada ko'proq zulm ko'rmoqdalar. Berahmadi do'stimiz Ahmad Darvesh sohib o'z taassurotlarini izoh etib shunday deydilar: Men qatnashgan bu birinchi jalsa edi. Men jalsagohga kirganimda hamda zamon xalifasini u yerda ko'rganimda men o'zimning islomga kirganimni sezdim. Mening hayotimda eng katta o'zgarish shunda yuz berganki, mening namozim xushu va xuzu bilan to'ldi. Demak, ana shu o'zgarish jalsaga qatnashgan har bir ahmadiyda yuz berishi kerak. Bu o'zgarish vaqtinchalik bo'lmay doimiy bo'lishi kerak. U kishi davom etib shunday deydi: Men o'zim bilan kanadalik mehmonlarimni olib kelgandim. Simpson ismli bu kishi o'z zavjasi bilan qatnashdi. U kishi oldin nasroniy bo'lib, endi esa dahriy bo'lib ketgan. Jalsaga ishtirok etgandan so'ng men o'z hayotimda muhabbat, birodarchilik, tinchlik hamda salomatlik to'g'risida shunchalik samimiy hamda haqqoniy kalomni eshitmaganman. Men shunaqa islom to'g'risida xabar topib, nihoyatda suyundim, dedi. Alloh taolo uning bu xursandchiligini qalbini ochguvchi vositaga aylantirsin. Shuningdek, suriyalik Ahmadiy Alhoj Abdullah sohib shunday deydi: Jalsa salonaning 3 kuni hayot bo'yi unutilmaydigan kundir. Dunyoning eng a'lo jamoatining minglab a'zolari yaxshi qulayliklar bilan Kanadada yig'ilgan edilar. Jalsaning tashkiliy ishlari, kutib olinish, har bir kerakli narsaning farovonligi, hattoki yosh bolalar o'yingohlari yaratish, bu ishlarning barchasi a'lo darajada tashkillashtirilgan edi. Jalsaning atrof muhiti muhabbat hamda birodarchilik hissiyotlari bilan limon-lim edi. Minglab kishilarni taklif etib, ularni olib kelish, kuzatish va taom bilan ta'minlash o'zi bir katta narsa. Nutqlarning tarjimasi ham juda chiroyli edi. Men jurnalistlarning bir guruhini hamda bir musulmon oilani ham taklif etgan edim. Ularning barchasi jalsaning tashkiliy ishlarini ko'rib hayron qolishdi. Ular xalifaning oxirgi kungi nutqini o'zgacha yoqtirishdi. Ahmadiylarning o'z imomiga nisbatan bo'lgan muhabbat tuyg'ulari mehmonlar uchun hayratlanarli edi.
Shuningdek, Abdul Qodir sahib o'z taassurotlarini izhor etib shunday deydi: "Men birinchi marta jalsa ishlarining katta ekanligini ko'rdim. Har bir xizmatchi o'z bo'limida asllaridek hech qanday to'sqinlik va qiyinchilikni paydo qilmay ishlayveradi. Har bir xizmatchi xizmat qilish fursatini topishga harakat qilar edi. Ayniqsa mening arab ekanligimni bilganlarida men bilan umuman boshqacha muomala qilar edilar." Yana bir ayol mehmon o'z taassurotlarini shunday izhor etdi: "Jalsa katta sonli bo'lishiga qaramay nihoyatda tartib intizomlaydi. Odamlarning chehrasida ko'rinadigan ruhaniyatini men ko'proq sezdim. Alloh taolo shunday qilsinki, bu ruhaniyat barchaning chehralarida doimo ko'rinib tursin. Biz bu jalsaning muvaffaqiyatli o'tkazilishiga, nutqlarning tarjimasiga hamda boshqa ishlarga o'z hissasini qo'shgan barcha kishilarga minnatdorchilik bildiramiz. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bizning ruhaniyatimiz ham nihoyatda ziyoda bo'ldi." Yana bir mehmon Jabuli xonim shunday deydi: "Jalsaning tartib intizomi hamda tashkiliy ishlarini ko'rib ayta olamizki, jamoat bir tanadik, birlashgan va bir-biri bilan hamkorlikdan iboratdir. Biz transport bo'limiga bizni jalsaga olib kelish hamda uyiga kuzatib qo'yish ishlarini go'zal uyushtirgani uchun minnatdorchilik bildiramiz. Jalsada har xil mamlakatlar, har xil jamoatlar va har xil tusga mansub bo'lgan kishilar birgalikda faqat bitta maqsad muddao uchun ishlayotgan edilar. U esa islomning tinchlik payg'amini dunyoga yetkazishdan iborat edi." Husayn Obidan sahib o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: "Jalsa solanada o'tkazgan vaqtim mening hayotimning go'zalroq vaqtidan edi. Men televizorda har xil jalsa solanalarni tomosha qilib, ilohim men ham zamon xalifasi bilan jalsaga qatnashay deb duo qilar edim. Mening duom shunday zudlik bilan qabul bo'lishini va Alloh taolo mening so'raganimdan ko'proq ato etishini hech o'ylamagandim. Men jalsada minbar oldida o'tirgan edim. O'sha payt Suriya hamda Turkiyada men o'tkazgan qiyin kunlar hamda men chekkan aziyat voqealari ko'z oldimga kelayotgan edi. Shunda mening ko'nglim Alloh taolaning hamd va sanosi bilan to'lib ketdi. Men o'yladimki, bir shunaqa aziyatli kunlar edi va bir shunaqa kun borki, men zamon xalifasi oldida o'tiribman. Bu faqat Alloh taolaning fazl marhamatidir." Yana bir suriyalik do'stimiz Faroz sohib shunday deydi: "Men birinchi marta jamoatning bir jalsasiga ishtirok etdim. Shuncha ko'p kishilarni ko'rib men hayratga tushdim. Bu kishilar faqatgina Kanadadan emas, aksincha boshqa joylardan ham kelgan edilar. Bular faqat bir qavm bilan aloqada bo'lmay, balki turli tus va qavmlarga mansub kishilar edi. Shuningdek, jalsada yangi texnologiyadan foydalanish, yaxshi tashkiliy ishlar, jalsaga ishtirok etgan kishilarning ma'muriyatga bo'ysunish, bularning barchasi iymonni nihoyatda kuchaytiruvchi narsalar edi. Meni suyuntiradigan eng katta narsa Masihi Maud alayhissalom xalifasining bu yerda mavjudligi edi. Men 3 kun ularning nutqlaridan fayz oldim. Qisqasi, bu bir necha ahmadiylarning taassurotlari edi. Men ularni aytib berdim. Ular orasida Suriyadagi vaziyat tufayli hijrat qilib kelgan eski ahmadiylar ham bor va yangilar ham bor. Ba'zi begonalar bildirgan taassurotlar ham bor. Ulardan ayrimlarini ham aytib beraman. Bu vositalar orqali jamoat bilan tanishuv va da'vat yo'llari ochiladi. Germaniya elchixonasining konsuli kelib men bilan uchrashib, men 4 hafta oldin shu yerga keldim deb aytdi. Jamoatni unchalik tanimasdi. U turli mamlakatlarda ishlab kelgan. U shunday deydi: "Men bugungi kungacha islomiy ta'limot to'g'risida shunday mukammal nutqni eshitmaganman. U mening oxirgi kungi nutqimni eshitgan edi.
Yana davom etib deydi, sizlarning o'y fikrlaringiz nihoyatda ijobiy. Xalifa tinchlik, adolat hamda muhabbat ta'limotini beradigan islomni bayon etdi. Uning har bir so'zida haqiqat ko'rinmoqda edi. Koshki edi ommaviy axborot vositalari Iroqlik Bag'dodiy hamda IShIDning tashviqotiga qancha vaqt bersa, shuncha vaqt tinchlikning bu elchisiga bersa, dunyoda tinchlik o'rnatiladi. Yana davom etib shunday deydi, uning har bir jumlasi haqiqatga asoslangan bo'lib, dunyoda tinchlikni o'rnatish uchun bir dardi bor edi. Men qanchalik imkoniyatga ega bo'lsin, men ham bu payg'amni boshqalarga yetkazaman. Demak, yot kishilar ham Alloh taolaning fazl marhamati bilan bizga elchi bo'lib qolishadi. Parlament deputati Judi xonim uni bu yerda yashaydigan barcha taniydilar. U o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi, sizlarning xalifangiz hozirgi vaziyatga ko'ra sizlarga bir vazifani topshirganlar. U ham bo'lsa muhabbat barchaga, nafrat hech kimga emas degan payg'amni butun jahonda tarqatishdir. Undan ham ko'prog'i shuki, musulmon va g'ayri musulmonlar o'zaro aloqalarini muhabbat bilan o'rnatib, adolat bilan ish tutsinlar. Zero agar shunday bo'lmasa, unda 3-jahon urushi bo'ladi va bu narsa ochiq oydin ko'rinmoqda. Oddiy xalq hamda siyosatchilar ikkalasi birgalikda ishlashlari kerak. Undan dunyoda tinchlik hamda salomatlik qoyim bo'ladi. Bizdan har bir kishi mayli u musulmonmi yoki g'ayri musulmonmi, u bu payg'amni boshqalarga yetkazishi lozim, toki odamlar bilib olsinlarki, terrorist guruhlar ishlarining islom bilan hech qanday aloqasi yo'q. Bu terrorist kishilar o'z maqsadlari uchun boshqalarni badnom qilishadi. 7-kun evangelist cherkoviga aloqador bir mehmon ham ishtirok etgan edi. U shunday deydi, bugun mening qalbim xursand, zero Masih Maud alayhissalomning xalifasi o'z nutqida tinchlik va salomatlik to'g'risida aytib berdi. Endi odamlar Ahmadiyya jamoatini hamda u qilayotgan ishlarini tanib olishlari zarur. Ommaviy axborot vositalari ko'rsatayotgan kishilar musulmon emas. Islomning haqiqiy ta'limoti nihoyatda tinchliksevardir. Belizdan bir hokim kelgan bo'lib, u Angliya jalsasiga ham ishtirok etgan edi. U o'z taassurotlarini izoh etib shunday deydi, men sizning nutqingizdan chuqur ta'sirlandim. Masih Maudning xalifasi qanday qilib xalqaro muammolarini yoritgan bo'lsa, undan bu narsa menga ma'lum bo'ldiki, u kishi faqat Ahmadiylargagina hidoyat sababchisi emas, balki u butun dunyoga ham hidoyat sababchisi bo'la oladi. Xalifa o'z nutqida bayon etgan narsalarni hech qachon unuta olmayman. Bu yerdagi bir mer o'z taassurotlarini shunday bildirdi. Xalifa jamoatga shunday payg'am bermoqdaki, bu o'ziga xos bir munosabatdir. Biz o'z ruhaniyatimizni rivojlantirishimiz va barcha insonlarga ularning diniga qaramay yaxshi muomala qilishimiz kerak. Sizlarning xalifangiz dunyoda tinchlik o'rnatinglar deb bizga o'rgatdi. Endi burchlarimizni amalga oshirish va rol o'ynash bizga yuklanadi. Bramptondan kelgan bir mehmon shunday deydi, men jalsada faqatgina tinchlikni o'rnatinglar degan payg'amni oldim. Yana bir mehmon mening oxirgi ko'ngan nutqimni eshitib shunday dedi, bu nutq hayratga soladigan nutq edi. Menda o'z hissiyotlarimni izhor etish uchun so'zlar yo'q. Yana bir parlament a'zosi Yasamin xonim shunday deydi, ayollarga murojaat qilgan xalifaning nutqi menga juda ham yoqdi. Ayniqsa bir ona to'liq oila uchun asos bo'lib, butun jamiyatni mustahkamlaydi degan narsa o'zgacha ta'sir qildi. Yana bir mehmon Mary Lane xonim shunday deydi, mening ishtirok etganim bu 9-jalsadir.
Biroq xalifangizning nutqini eshitish uchun men nihoyatda sabrsizlik bilan kutib turgan edim. Men bu yerda har bir kishining boshqasi bilan nihoyatda ehtirom bilan uchrashayotganini ko'rdim hamda barchasi jalsaning muhimligini ham his qilar edi. Xavfsizlik juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan edi. Ovoz yetkazish tizimi ham yaxshi ishlayotgan edi. Monitorlar ham sifatli edi. Tarjima uchun anjomlarni ko'rib suyundim. Chunki tarjimasiz jalsaga qatnashish bilan ko'zlangan maqsad amalga oshmasdi. Hamda Ahmadiyya jamoati imomining gaplarini eshita olmasdim. Sizlar doimgidek mehmonlar bilan nihoyatda ehtirom bilan muomala qilasizlar. Holbuki biz barchamiz bunga haqli emasmiz. Biz buning uchun barchangizga minnatdorchilik bildiramiz. Minglab Ahmadiylarni tinchlik hamda muhabbat bilan to'la ko'rib ta'sirlandim va bu manzara Yevropa hamda arablardagi salbiy holatning aksi edi. Jalsaga ishtirok etgan kishilarning birdamligini ko'rib rohatlandim. Jalsaga qatnashgan barcha mehmonlar Alloh taolaning fazl marhamati bilan yaxshi taassurotlarni olib borishadi. Boshqa mamlakatlardan ham mehmonlar kelgan edilar. Bir ikkitasining taassurotlarini aytib berdim. Ular nihoyatda yaxshi taassurotlar bilan qaytishgan. Bizning jalsamizga ayniqsa Markaziy Amerika hamda Shimoliy Amerikadagi kishilar kelishadi. Jalsaning atrof muhitini ko'rib, islom to'g'risida ularning noto'g'ri o'y-fikrlari yo'qqa chiqadi. Yana bu mamlakatlarda bizning da'vat uylarimiz hali yangi, ozgina Ahmadiylar ham bor, jamoatlar ham tuzilgan, biroq ayrim qiyinchilik va to'sqinliklarga hali duch kelinadi. Ba'zi yuqori mansabdor kishilarning jalsaga ishtirok etib, haqiqatni ko'rganlaridan keyin u yerda ishlashda bizga qulayliklar bo'ladi va ular biz bilan hamkorlik qila boshlashadi. Bularning ko'pchiligi o'zi Angliyadagi jalsa soloniga ishtirok etishadi. Biroq ba'zilari shu yerdagi jalsaga ham qatnashgan edilar. Demak, jalsa shu jihatdan ham da'vat uchun yo'llarni ochadi. Qisqasi, jalsa soloni bir yoqdan bizning kishilarimizning ruhaniyatini oshirishga sharoit yaratsa, ikkinchi tomondan o'zgalarga jamoat bilan aloqa hamda tanishuvga sababchi ham bo'ladi. Dunyo islomning haqiqiy tasvirini bilib oladi. O'tgan biroz muddatdan beri turli musulmon davlatlar vaziyati hamda dunyodagi yuz berayotgan voqealar ommaviy axborot vositalari e'tiborini jamoatga qaratib qo'ydi. Eng birinchi narsa bu Alloh taolaning fazl marhamatidir. U odamlarning diqqatini jamoatga tortdi. Holbuki oldin ularni taklif etsak ham ular kelmasdilar. Ikkinchidan bizning yoshlarimizning ham katta roli bor. Ular Alloh taolaning fazl marhamati bilan ommaviy axborot vositalari bilan keng miqyosda aloqalarni o'rnatdilar. Kanada jamoatining ommaviy axborot vositalari bo'limida ko'pchilik yoshlar faoliyat olib boradi. Ular nihoyatda mehnat bilan ommaviy axborot vositalari bilan aloqalarni o'rnatishdi. Kanadada ham bizning yoshlarimiz shu darajada o'z rolini o'ynayotganini hech xayolimga keltirmagandim. Bu yerga kelib, bu yoshlarning Alloh taolaning fazl marhamati bilan juda ham mehnat bilan ishlayotganlarini ko'rib, bilib oldim. Bizning yoshlarimiz ommaviy axborot vositalari orqali qilayotgan ishlari ham da'vatdir. Aksariyatida ko'p jo'shqinlikni ko'rdim. Ulardan ba'zilari katta gazeta hamda telekanallar bilan aloqa qilishadi. Ba'zi televideniya kanallari iliq munosabatda bo'ladilar. Ba'zilari esa dinga hech qiziqmaymiz. Shuning uchun biz sizlarning jalsangiz xabarlarini chop eta olmaymiz yoki sizlarning xalifangiz Kanadaga kelishi bilan aloqamiz yo'q. Shuning uchun biz bu xabarlarni yorita olmaymiz deydilar. Bundan ba'zi yoshlar tashvishlanishdi ham. Biroq Alloh taolo ularning iymonlarini kuchaytiradigan manzaralarni ko'rsatishiga sharoitlar yaratib beradi. Masalan, ular gazeta yoki televideniyaga murojaat qilganlarida ular qiziqmay qo'yishdi.
bir suriyalik Ahmadiy ham men jurnalistlarni olib kelgandim deb aytgan edi. Mening fikrimcha yoshlarimiz ular o'z vakillarini jo'natsinlar toki Ahmadiyat, ya'ni haqiqiy islomning to'g'ri payg'omi ularga yetsin deb murojaat qilgan o'sha gazeta yoki televideniya jurnalistlari bo'lsa kerak. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolo o'zi sharoitlar yaratadi. Bu telekanal suriyalik muhojirlar to'g'risida bir hujjatli filmni tayyorlayotgan edi. Ular bu ish uchun suriyalik muhojirlarni izlagani chiqqanda tasodifan yoki boshqacha aytganda Alloh taolaning taqdiri shunaqa edi. Ular aloqaga chiqqan kishi suriyalik Ahmadiy edi. U kishi bizning jalsamiz bo'lmoqda, sizlar bu yerga kelinglar, bu yerda gaplashib olamiz dedi. Shunday qilib oldin inkor etgan televideniya kanal jalsaga kelishga majbur bo'ldi. Demak, Alloh taolo o'zi qandaydir vositalar orqali jamoatni keng miqyosda tanishtirmoqda. Ommaviy axborot vositalari o'ynayotgan rollari orqali ham jamoat haqida ma'lumotlar yetib bormoqda. Men bu xizmat uchun ishlaydigan ko'ngilli xizmatchilarga aytaman, sizlar yanada mehnat qilib, xoqsorlik bilan bu ishni olg'a surib boraveringlar. Esda tutinglar, asosiy narsa Alloh taolaning fazl marhamatidir. U doimo biz bilan birga bo'ladi va ana shu fazl marhamatni izlash lozim. Ommaviy axborot vositalarining ba'zi vakillari juma kuni, ya'ni jalsaning birinchi kuni tashrif buyurgan edilar. Ular bilan bir qisqacha matbuot anjumani bo'lib o'tgan edi. Ular intervyu ham oldilar. Ommaviy axborot vositalari buni yaxshiroq yoritishdi. Shu orqali jamoat tanishtirilib, islomning haqiqiy ta'limoti bayon qilindi. Men ularga Hazrat Masih Maud alayhissalomning payg'omini yetkazdim. Gap dunyoning bugungi vaziyati to'g'risida bo'lsa yoki Ahmadiya jamoati to'g'risida bo'lsa, uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlari hamda Hazrat Masih Maud alayhissalomning kelishlari bilan bog'lashga harakat qilaman, toki odamlar haqiqatni bilib olsinlar. Qisqasi, ommaviy axborot vositalari jalsani qanchalik yoritgan bo'lsa, uning xulosasini aytib beraman. Kanadaning eng yirik 3 ta gazetasi The Toronto Star, Global and Mail, National Post keng ko'lamda jalsa xabarlarini chop etdilar. Jamoatning fikricha 3,9 million odamlargacha bu payg'am yetib bordi. Bu 3 ta yirik gazetadan tashqari 25 dan ziyod boshqa gazetalar orqali ham 500 mingdan ortiq kishilarga ham payg'am yetib bordi. Urdu tilidagi 8 gazeta, Punjab tilidagi 10 gazeta, ispancha, arabcha hamda banglacha 3 gazeta orqali 300 mingdan ziyod kishilarga jamoat xabari yetib bordi. Kanadaning 680 News nomli eng katta radio stansiyasi ham jalsa haqida xabar berdi. Bu radioni tinglovchilar soni 2,5 milliondan iborat. Ijtimoiy tarmoqlar, jumladan Twitter, Instagram, Facebook hamda Periscope orqali 2 million kishiga jamoat xabari yetdi. Bundan tashqari CTV, Global TV, City TV, Rogers TV, CBC bilan birgalikda 16 dan oshiq kanallar muhim yangiliklarda jalsaga tegishli xabarlarni nashr qildi. Jamoatning fikricha bu orqali 2,5 million kishiga jamoat payg'omi yetib borgan. Urducha, Punjobcha, Arabcha va G'ana tilida hamda boshqa tillardagi televizor dasturlari orqali
100,000 kishiga xabar yetib borgan. Qisqasi, umuman olganda televizor orqali 6,6 million kishiga, gazetalar orqali 2,8 million kishiga, radio orqali 3,5 million kishiga va ijtimoiy tarmoqlar orqali 2,8 million kishiga, ya'ni barchasi 16 million kishiga jamoat payg'omi yetib borgan. Agar o'rtacha hisoblasak ham, hech bo'lmasa kamida 10 million kishiga jamoat payg'omi yetib borgan. Men ko'rgan yoki tinglagan jamoat to'g'risidagi, jalsa to'g'risidagi, bizning ta'limot to'g'risidagi xabarlarni ular nihoyatda insof taqozosi bilan yoritishdi. Demak, bu ishni Alloh taolo o'zi qilmoqda, jamoat payg'omi yoyilmoqda. Biroq shu bilan birgalikda bu narsa bizning e'tiborimizni shunga ham qaratadiki, biz ularga suyunib o'tirmay, o'z ruhoniy ahvollarimizni hamda Alloh taolo bilan aloqamizni oshiraylik. Alloh taolo yomon deb aytgan har bir narsani yomon deb qabul qilaylik va Alloh taolo amal qilishga buyurgan har bir narsaga amal qilaylik. Agar Alloh taolo sizlarga xizmat qilishga kuch-quvvat ato etayotgan bo'lsa, uni Alloh taolaning mehribonligi deb bilinglar. Barcha mas'ullar hamda xizmatchilar o'z burchlarini taqvo yo'lidan yurib bajarishga harakat qilsinlar. Shuningdek, jalsaga qatnashgan hamda jalsa tinglovchilarning barchasi ham biz jalsada eshitgan narsalarni o'zlashtirib, uni hayotimizga tatbiq qilishga harakat qildikmi yoki yo'qmi deb o'zlarini tekshirib chiqsinlar. Ular bu narsani ham tekshirib chiqsinlarki, biz qanday qilib solih amallarni qilib turishimiz hamda amalga oshirishga urinishimiz kerak. Bu narsa Alloh taolaga vaqtinchalik shukr keltirish bo'lmay, haqiqiy shukr keltirish bo'ladi. Demak, bu narsani doimo ko'z oldingizga qo'yinglar. Ana shu narsadan Alloh taolo o'z bandalariga o'z fazillarini yanada ko'paytirib ato etib turadi. Alloh taolo o'zini taniydigan va u bilan aloqa bog'laydigan narsalarga amal qilish uchun har bir ahmadiyga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر